Şeyh Muhammed Sadık, Muhammed Yusuf. Şeyh Hazretlerinin tercümanlarını sözün üstüne koysaydı, o şey sözünü etip etedi. Aslında Kur'an'ı cüdeyen asanlık ile oryan asıyla buladı. Bu yüzden kendiliği buladıyan bu ise, işlemi kolladıyan kolladılar bu ise, benim olan bunu tüzeltip verir, seri kısmeti, eğer işlemeyen bu ise, yengisi gelmesini verir, fonksiyonlarına mahvudur. Assalamu alaikum, İslami Soğuklar kanalına kusatıcı azizlerimiz. Bugün sizlere tayyorlagan toplamımız, bu cüdeyen acayip noyob toplam hisoblanadi. Sababi ichida barcha oila a'zolaringizga foydasi tegadigan, asqotadigan toplamimizni mana shu toplamga kiritdik. Birinchisi bu toplamimizni ichidagi acayip ko'rinishdagi guli. Buni ustiga jannatim qizim deb yozilgan bir akamizga keldi, lekin sizlarga buni jannatim onam deb yozishimiz mumkin. Bu iskustinni, ya'ni sun'iy bo'ladi va 5 yil, 10 yil davom sizlarni eslatib turishi mumkin. Oila ahlilariga atrofini qilib chiroyli qilingan to'siqlar bo'ladi. Bu to'plamdan tashqari vaqtisiga bo'ladi. Birinchisi bu Qur'on kitobimiz. Kirilcha arabcha yozilgan Qur'on kitobi bo'ladi, mashhur suralar. Ichida birinchi o'tirib mahrajlar, ya'ni harflarning mahrajlari haqida ma'lumot beradi. Keyin bo'lsa oyatlarni tarjimasi, ozgina tarjimasi haqida, keyingi qatorda oyatlarning fazilatlari haqida keltiradi va undan keyin kirilcha arabcha yozilgan qismi ham mavjud. Arabchani o'qish qiyinligidagi, agar xolisangiz arabcha qismi ham mavjud va bu qismda QR kod degan narsasi bor, uni ko'rsangiz bo'ladi. Bu QR kod orqali telefoningizdan eshitsangiz ham bo'ladi tarjimalarini. Undan tashqari tajvidlar berilgan, ranglar bilan oyatlarini ma'nolari alohida-alohida qilib qo'yilgan va bu yerda ma'nolarini ketma-ketlikda ranglarini berib qo'yilgan. Bu tusi tajvid qoidalari bo'lgan. Juda ham ko'p funksiyalarga ega bo'lgan bu Qur'on kitobimiz, tarjimali Qur'on kitobi hisoblanadi. Undan tashqari ichidagi narsalardan bu hidli tasbih kiti ota-onalarga yoki ahli ayollariga osilib bo'ladi. Hid chiqarib turadigan tasbih 99 talik bo'ladi. Biri erkakligi, biri ayollarga mos. Undan tashqari ikkita sprey bo'ladi. Bunoq ko'rinishida Dubai spreyi. Bittasi erkak kishilarga mos, bittasi ayol kishilarga mos. Pastroq kelib olsangiz ham bo'ladi. Undan tashqari toshli tasbihi, ko'rsangiz bo'ladi, toshli tasbihi oylik kodda qilib chiqarilgan va biri ayol kishiligi, biri erkak kishiligi mos bo'lgan. Va eng asosiysi hosilaga aytilgan narsamiz bu tegida o'rgatadigan joynamoz borligi, o'rgatadigan joynamoz ham sizga to'liq tushuntiramiz obzorda. Va ruchkali Qur'on kitobi. Ruchkali Qur'on kitobini garantiya qog'ozlari bilan birga yozib beriladi, kafolat pechatlari bilan birga qo'yilgan bo'ladi. Va ruchkali Qur'on kitobini 3 sekund bostirsangiz yonadi. Bu yonguncha mushkambarni ham ko'rsatib turamiz. Ikkita mushkambar ham bo'ladi. 5 mg. Yumshoq hidli, yoqimli har xil hid. Masalan, hozir kuz fasllariga sal o'tkirroq hidli, yaxshi badanda turadigan hidi, yoqimli mushkambarlari va elektronli tasbehi bo'ladi. Elektronli tasbehi yonidan svetini yoqsa ham bo'ladi kechki paytga. Va bu yerdan hisoblab boraveradi. Biri ayol kishiligi, biri erkak kishiligi mos bo'lgan ikkita elektronli tasbehi bo'ladi. Ruchkali Qur'on kitobini juda ham ko'p funksiyalari bor. Bu birinchisi muallim sonini o'rgatishi, o'zimizni mashhur Ahmad Xodi Maqsudiyning muallim sonining asoslarida ishlab chiqilgan. Bu yerda ozgina o'zbekcha ma'lumot berilgan va arab alfbosi bir chekkadan yozib ketilgan. Arab tilini ustozsiz ham 90% desak bo'ladi, 90% o'rganmasangiz bo'ladi. Bunda harflarini chiqarish, mahrajlarini. Demak, birinchisi mana M harfini oladigan bo'lsak, ustiga bossangiz M ko'rayotgan bo'lsanglar, har bitta harf, ya'ni har bitta qo'shilgan so'zlarni alohida-alohida o'rgansangiz ham bo'ladi. Sekin-sekin bir-biriga qo'shib-qo'shib buni ko'paytirib, muallim shoni oxiri bo'lsa tugatib, ya'ni arab harflarini o'rganmasangiz bo'ladi. Bundan tashqari Alloh taoloning go'zal ismlari yozilgan joyi ham bor va undan tashqari bundan Qur'onni juzlari ham, ya'ni Qur'onni qaysidir oyatini o'zini eshitmoqchi bo'lsangiz, shu yerdan qarasangiz ham bo'ladi. Bundan tashqari yengilligidan biri bu namoz o'qish qoidalarini, tahorat qilish qoidalarini rasmlar bilan birga o'rgatadi. Tahorat qilish qoidalari bu yerda bo'lsa, namoz masalan bomdod namozi yozilgan bu yerda. Bomdod namozining ikki rakat sunnati, ikki rakat farzi, peshin namozlari ustiga boshlanadi. Peshin namozi. Peshin namozi quyosh zavolga ketgandan boshlanib, bu yerdan pas qilib vaqtigacha. Ya'ni odam buni to'xtatib turib, ya'ni namoz o'qishi ham
asosiysi o'zbek, rus, qozoq, qirg'iz, tojik tillarida ham o'rgansa bo'ladi. Juda ham katta funksiyalarga ega. Undan tashqari garantiya qog'ozlari, funksiyalari, ruscha elektron kitobi o'zini ham olib kelsanglar. Ko'p funksiyalari bor, agar biladigan bo'lsanglar. Bu birinchisi, bir sekundan aytamiz. Bu yo tarafida qorlar, qiroatlar yozilgan bo'ladi, yashil belgida va bu belgi har bitta varog'ida bor. Xuddi shu belgi bor har bitta varog'ida. Ustiga bossanglar 10 dan oshiq mashhur qorni qiroatini ketma-ketlikda xohlaganingiz tarsillar bo'ladi, xohlaganingizlar. Sa'dal G'amdiyniki misol uchun. Yoki deb oshiq qorni tanlaysizlar. Sharib al-Rashid al-Afasi. Al-Afasiyniki. Bundan boshqa qorlarni ham. Tanlasanglar bo'ladi. Va undan tashqari bu tarafda bo'lsa tarjimalar va o'zbek tiliga tarjimasi bu yaqinroq kelsangiz. Xo'p, bu yoqdan bo'lsanglar o'zbekchasi bor. Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf. Shayx hazratlarining tarjimalarini o'sha oyat ustiga bossanglar. O'zlariga farishtalar kelishiga yoki Robbingning kelishiga yoki Robbingning tarjimasini eshitsa ham bo'ladi. Undan tashqari ko'pchilik kerak bo'ladigan funksiyasi bu. Faqat Qur'onni o'zini eshitgan qoida bor. Yukida Qur'on bilan tarjimani eshitgan qoida bor. Misol uchun bosdik. Qur'on translation. Ya'ni tarjima bilan birga Qur'onni chiqarib beradi. Hozir mana shu oyatni ustiga bossam, birinchi arabchasini o'qiydi va undan keyin mana shu oyatning tarjimasini aytadi. Hozir birinchi qorni tanlab olamiz bu yerdan. Sharib al-Rashid al-Afasi. Va Qur'on translation. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana tarjimasini aytadi. Uning sherigi yo'q. Mana shunga buyurilganman va men musulmonlarning birinchisiman. Bu juda ham ko'p kerak bo'ladigan funksiyalardan biri va yana bittasi bo'lsa, bu yoqqa keladigan bo'lsangiz, kalimatan kalimatan degan joyi bor, ya'ni so'zma so'z aytadi. Ya'ni Qur'on o'rganmoqchi bo'lganligi, shuni ustiga bossangiz, tilovatu kalimatan kalima. Mana bu joyga oyatga keladigan bo'lsangiz, mana chekkadan bir chekkadan o'qib ketmoqchi bo'lsangiz, ana shu so'z o'zini aytadi. Masalan, hal degan so'zini o'zini aytadi. Hal. Keyingisi yanzuruna degan so'zi. Yanzuruna. Keyin illa degan so'zi. Illa. Har bitta so'zini ustiga qo'ysanglar, o'sha so'zini aytib ketadi. Va sizlar Qur'onni juda ham osonlik bilan o'rganib olsanglar bo'ladi. Bu funksiyalardan biri ruscha elektron kitob eng sifatli chiqayotgan Al-Huda brendi ostidan 2 yil garantiya, 1 yil servis xizmati ham mavjud. Bemalol agar mana shu ruscha elektron kitobda bir kamchilik bo'ladigan bo'lsa, bizaga murojaat qilsanglar, ya'ni bizdan servis xizmatlarimiz bor. Aynan biz sotgan ruscha elektron kitoblarga 2 yil garantiya bilan yozib beramiz. Va u bu narsa o'zida kamchilik bo'ladigan bo'lsa, ishlamay qoladigan holatlar bo'lsa, bemalol buni tuzatib berish, servis xizmati agar ishlamaydigan bo'lsa, yangisiga almashtirib berish funksiyalari mavjud. Buni o'zini, ya'ni kodlari bor. Masalan, hamta Al-Huda degan brend ostida chiqadi. Ham ruscha elektron kitobga bunaqa servis berilmaydi. Masalan, ba'zilar qo'ng'iroq qilib, ya'ni qo'ng'iroq qilib turib bizaga masalan ruscha tuzatib berasizlar deb o'ylash mumkin. Yo'q. Aynan shu brend ostida chiqadigan, Al-Huda brend ostida chiqadigan ruscha elektron kitoblarga garantiya xizmati mavjud. Ustiga bo'lsa, ustiga davlatim otam jannatim ona deb yozilgan. Teyda bittasi qabilgan yumshoq joy namozi. Ko'rsanglar bo'ladi mana. Ayollarga mos bo'lgan qabilgan yumshoq joy namozi va ikkinchisi bo'ladigan bo'lsa ikkinchisi o'rgatadigan joy namozi bo'ladi. Kattalar uchun, bolalar uchun ham juda ham katta razmerda chiqarilgan va bu ham o'zbek tili, rus tili, tojik tili, qirg'iz va qozoq tillarida ham o'rgatadi. Bu yerdan yo'qolgan funksiyasi bor, yo'qolgan joyi. Mana shu 10 burchakli kallasi bo'ladi. Mana shu yerda qizil tugunachasini bossangiz yonadi. Va buni yerga qo'yib ham ko'rsatsak bo'ladi. Demak, bossangiz yonadi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Buni ham ketma-ketlikda birinchi bomdod namozini, keyin peshin namozini, keyin asr namozini, shom namozi va xufton namozini ketma-ketlikda yozib chiqqan. Birinchisi bo'lsa azon hamda azon duosini aytadi, bossangiz.
bo'tdan to'xtatib tursanglar ham bo'ladi. Undan tashqari, masalan, bondot namozini 2 rakat sunnatini o'qimoqchi bo'lsangiz, ustiga bosasizlar. Va sizga bondotning 2 rakat sunnat haqida ma'lumot beradi. 2 rakat sunnat namozining niyati. Azli yaqinlaringiz uchun aynan bizning islomiy sovg'alar do'konimizdan, onlayn do'konimizdan bemalol aslida sifatli islomiy sovg'alarni xarid qilsangiz bo'ladi. Agar sizlarga videomiz yoqqan bo'lsa, bizga videomizga like tugmasini bosib, kommentariyada ijobiy fikrlaringizni bildirib qoldirsangiz va podpisatsiya tugmasini bosib qo'ysangiz, sizlardan xursand bo'lardik. Bizning do'konimizdan albatta sifatli mahsulotlarni xarid qilinglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.